Do'stlar, bugun 20-mart kuni butun dunyoda qiziqarli astronomik hodisa sodir bo'lyapti. U bahorga teng kunlik deyiladi. Bugun 20-mart kuni butun yer sharining har bir nuqtasida kunlar va tunlarning davomiyligi bir xil. 12 soat kun va 12 soat tun. Biz bayram qiladigan Navro'z bayramini asosida aynan shu hodisa yotadi. Ertadan boshlab shimoliy yarim sharda kunning davomiyligi uzayib, tunlarning davomiyligi qisqaradi. Janubiy yarim sharda teskari, kunlar qisqarib, tunlar uzayishni boshlaydi. Bu hodisa har yili 2 marta sodir bo'ladi. Bahorgisi 21-20 mart kunlariga to'g'ri keladi. Kuzgisi 21-22 sentyabr kunga to'g'ri keladi. Sentyabr oyida ham 21-22 kuni xuddi shu hodisa sodir bo'ladi. Kun va tun davomiyligi bir xil.